Salom do'stlar, sizlar bilan Bek Gamer. Bugungi videoda sizlar bilan biz Dallas'ga o'ynaymiz. Mana bundan Vivan'ni oldim. Sizlarga videoni chiqarish esdan chiqib qolibdi. Mana Vivan. Mana bu sezon pass oxiriga yetib keldim. Mana shu yerga yetib kelgandim berdi. Mana bu ham kelsa ochaman. Dream Draft 16 soat qoldi. Shungacha mana buni o'ynab chiqamiz. Kunga qolyapti ekan. Tushadi. Tushadi. Bilasizlarmi, Shomurodov almashtirmadim ataylab. Chunki Shomurodov O'zbekistonlik. Shomurodov O'zbek baribir O'zbek dedik-ku. Shomaga beramiz. Shomani chopishdi. Bu yerdan kim tepadi? Dibala tepadi. Mal tepsinchi Dibala. Alisson yorvardi. Vo Dibala. Do'stlar, Dibala yorib tashladi, ko'rdilar-a? Ha. Sobozlay. Trent Alexander-Arnold tushdi. Yangilanish kelsa, Trent Alexander-Arnold bu jamoani tark etadi. Shomurodov gol. Shomurodov gol urdi. Yana bitta gol uramiz. O'tmay qoldi. Uzr. Hop. Hop. Bizda qanot yo'q-ku. Adashib ketdimmi? O'zimniki emas-ku bu. Shomurodovning qichdi Muhammad Salah. Shoma Van Dijkdan olib keta olmadi, chunki Van Dijk bilasizlar. Endo Luis Diaz ham bilasizlar, kuchli, ancha kuchli. Luis Diaz ham poshka tashagan. Poshka ancha solgan. Konatedan o'ta olmadi Shomurodov. Chicha qoldi-yu. Do'stlar, chicha qoldi. Gol yeb qo'yay dedik, lekin yemadik. Chunki yemaymiz. Muhammad Salahdan olib qo'yildi. Oxirgi payt deyilmaydi. Oxirgi sekund deyiladi buni. Dibala. O'yinning eng zo'r o'yinchisi Dibala. Dibalaning eng qizig'i zaminadan chiqdi. Asosiy tarkibga tushmagan ekan bolalar. Konate kelgan ekan. Ibrahim Konate. Zo'r kuchayadi bu ham. Buni kuchaytirsangiz ancha zo'r. Bo'yi ham bor. Bunga 14 soat qolibdi. Zubimendina. Kiraga bersangiz, kirachilar ochiq turishi kerak. Chunki kirachilar kira ichida.
He do'stlar, yo'q joydan avut ishlab oldik. Nimaga hech kim yo'q? Javi Lopez olib qo'ydi. Mateus. Menda Mateus bor. Chunki uni olib qo'yganman. Hozir menda endi bo'ladi narigi o'yinchilar. Narigi o'yinchilardan olishimiz kerak. Chunki narigi o'yinchilar zo'r ketdi. Bergamp ikkinchisiga kelyapti. Kubo ham zo'r o'yinchi, lekin uni darajasi ko'k. Bilasizlar, Kuboni tezligi ham bor. FK Mobile'da ham ancha zo'r. Mateus sariq oladi. Aniq sariq oladi. Bironta akkauntdan men birga chiqib ketdik. Bemalol fintlarni qilib ketaveramiz endi bolalar. Ana gol kiramidi desam, nimaga? Bolalar mana shunaqa joylarda omadimiz kelmadi. Birga birini ham ura olmadi. Birga biri Varata va Mbappe edi bu yerda. Osman Dembele qiyshiq. Bolalar, biz 100 ta obunachi bo'lsak, biz stream qilamiz. Ko'p kishi bilan ulanamiz. Obunachilar bilan ulanamiz, stream qilamiz. 100 ta obunachi bo'lsak bo'ldi do'stlar. Do'stlar, kiryapti. Hozir taymni yarmiga kelgandik. Nimaga bu telefon qotyapti? Pauza bo'lishi kerak. Davom ettiramiz. Bu yerda mana shunday qilib ko'pincha olib ketardim. Sifat o'xshamayapti. Nimagadir. Zubimendi ham ancha zo'r kuchayadi. Xon zo'r o'yinchi, yarim himoyada yaxshi o'ynaydi. Traore. Biz Dallas Ismoilov bilan ulana olmasak-da, lekin ulanishga harakat qilamiz. Qolsak ham, yuksak ham ulanishga harakat qilamiz. Endi Haaland gol. Mbappeni almashtiramiz. O'yinchi almashtiramiz. Brent va bitta o'yinchi Vivan. Chunki Vivan yangi o'yinchi bizda. Sergio Gomez. Toza o'ynadik biz. Endi bu yerda ham gol urib ketmasak bo'lmaydi do'stlar. Deb turgandim, Varata qaydan chiqib keldi bilmadim. Do'stlar, sizlar bilan hali ham birgamiz. Endi aniq gol uramiz do'stlar. Bunday pas beramiz, bunday gol urib ketamiz do'stlar. Hozirgina tushgan Rodrigo yana gol uradi. Rodrigoni bilasizlar, ko'p joylarda Real qolayotgan joylarda gol urib comeback qilishga yordam beradi. Rodrigo ancha zo'r o'yinchi. Bilasizlar uni. Ko'p o'yinlarda Realga yordam beradi. Ketmasligi kerak.
chunki u zo'r o'yinchi. Lekin DLS'da buni kuchini ko'rsata olishmayapti DLS adminlar. Uni kuchaytirish kerak, shunday kuchaytirish kerak, 86 bo'lib ketish kerak u ham. Chunki u ancha yaxshi o'yinchi. Hozir boshlaymiz, tugaydi. Testlar. Hop, kim keldi? Hech kim kelmadi. Chong keldi, Chong. Chong. Hamma Salah tuzaldi. Tegolini ko'rsang. Tegolini ko'rsang. Yo'q, bo'lmas. Tegolini ko'rsataman. Hozir ko'rsataman. Mashina deb tursam bo'lmas. Mana shuni. Do'stlar, buni shortsi ham qo'yganim. Ko'rgan bo'lsalaring. Mana do'stlar, boshdan oxirigacha. Mana Holland tepada. Mana bu trening emas. Chunki treningda bunday qilib bo'lmaydi. Do'stlar, Hollanddan shunday gol. Men aytgancha men dapa anchagina yoqib qo'ydim. Do'stlar, mana shuni yoki mana shuni olish kerak. Do'stlar, sizlar bilan Big Gamer bo'ldi. Xayr do'stlar.